namoz qiladi, firoq qiladi, keyin o'tadi. O'lib turganini bildirib qo'yib, darrov o'tib olmaydi-ku Chingiz. Menda nozlanadi, menda. Keyin Bir sekin ay bo'ldi o'tadi. ketyapsan, bir ay bo'ldi. Nima nozik qoldimi o'zi bu? Qaymoq bo'ldi-ku, nozik qoldimi o'zi? Bo'ldi, o'tamalichkaga Chingiz bobo, Sog'lom bir ham og'iz demadim, so'zingiz. bilaman. Kunlarda yomon siqilyapsiz, bilasizmi? Stresda yuribsiz. Juda stresda yuribsiz, Guli. Uncha munchasini ko'rsangiz, otib o'ldirgisi kelyapti. O'zingizni zo'rg'a ushlab yuribsiz. Guli. To'rtta gul beringlar, qayerdan bildingiz, Chingiz bobo? Chunki har bitta efirdan keyin narx qo'yasiz. Man sizni sevaman. Guli. Bilaman, Chingiz bobo. Hech kim bilmaydi. Ana. Ana Guliga. Otiz zo'rin. Ramot. Tavola urdik. Yutkizib qo'ymaylik bularga. Ay sizdan o'rgilib ketay. Urvinlaringizga o'zim qurbon bo'lay. Annanay, annanay. Siz 19-chi o'rinda. Meni 30 urib. Hech kimga padar ko'rmaganingizdan o'rningiz ham uchib qopti. Emma, o'g'il bor, bir turing bir o'rtaga. Kam-kam bo'lsa ham, bitta gul bo'lsa ham. O'n to'qqiz bitta yaxshilab qarang, 5x berdi. Akramjon kim 5x berdi? 5x berdi. Akramjon kim? Nimcha niyatinglar sovuq, nimcha yomonsizlar? Yo'qki, yo'qki jonim. Bu onni. Voy, ispitaniya tugab ketdi o'rtoqlar. Onni kutayman ammo. Yo, mashinnikda bu, mashinnikda bu. Asalim mana. Go'zalim mana. Qoshlaringdan akam. Nillaringizdan sizni. Hay, qarashlarini qara. Ko'zlari muncha chiroyli, ko'zmunchog'i. Jonim, shartdan mana shu shartdan ketdi asalim. Rozimak ketdi. Uni oldim, kiyganimda shartdan. Yo'q, kiymayman hech qanaqa mayka. Mana jonim. Bunimdan buloq bo'lib chiqib ketdi. Hay, bunnilardan bitta o'pib, bunni chochdan, bunnidan. Uni uni kutma. Like bo'lsa, chiroyli sizni. Ey Guli. Muncha asalsiz jonim. Muncha asalsiz. Men bugundan boshlab Guli bilan o'ynayman. Boshqasi kerak emas, na, kerak emas. Ha Guli. Guli, Guli. Ey Guli, Guli. Ey Guli, Guli. Chingiz bilan yaxshi ko'rishib qolsangiz-a. Ya, Guli, Guli. Guli jonim mening, asalim mening. Go'zalim mening, yolg'izim. Beringlar, 30 urving aka, qanisiz. Madina, Madina, Madina. Ye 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 Guli qarasiz patashkiz. Ha Guli. Men 30 ming aytam. Guli yutqizib qo'ydik-ku, Guli yutqizib qo'ydik. Mingdan 30 qilaman shart. O'g'illar, shartdan ketdiradin o'yla. Davay, mingdan bo'l, 30 mingdan o'lsa shart bajaradi. Akmalak. Ha xolchasidan bitta o'pdi. Shu badanda bitta xolchasini ko'rdim. Jinni. Xolchasini ko'rdim. Patron uchun oddinlik ketasan. Shlem uchun oddinlik ketasan. Aptechka uchun oddinlik ketasan. Ey, zo'rdi. Bosh yorib, maza qilib o'yna bo'lmay. Qanday kayf, noilojikdan bolalar telefonda o'ynaydi-da. Men uchun taklif. Bering shartingiz. Ana, uni ayting. Yori jonim, sensa zorim. Maftun bo'ldim, go'zal bir jonimga. Shuni ayting, davay. Ayting. Maftun bo'ldim.
Maftun buldum, maftun buldum, güzel bir canonga. Maftun buldum, maftun buldum, güzel bir canonga. Yar canım, sen cahanım, sen de canım. Maftun buldum, maftun buldum, güzel bir canonga. Maftun buldum, maftun buldum, candan aziz süyonga. Hey! Maftun buldum, maftun, gülü lala, maftun, maftun. Gülü lala, o zin olmasın ya. Gülü lala. Ateşige alma uni lala gülü lala, ateşige alma uni lala gülü lala, deli canı bilen nala kılır nala, deli canı bilen küyle güzel lala. Ah!